Assalomu alaykum azizlar. Bugungi video roligimizda sal boshqacharoq formatda yozishga harakat qildik. Ya'ni YouTube kanalimga sizlardan kelgan savollarga javob tariqasida oladigan bo'ldik. Buni nega bunday qilganimizda rolik oxirida albatta aytib o'taman. Demak, ushbu rolik davomida adenoid to'g'risida, xurrak otish to'g'risida, homiladorliklarda burun bitishi, tez-tez ангина bo'lish va nega sizlardan kelayotgan YouTube kanalimda sizlardan kelayotgan savollarga javob berilmayotganligim haqida savollarga javob berib o'taman. Demak, boshladik. Yana eslatib o'tmoqchiman, agar sizda va sizni yaqinlaringizda operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz yoki LORga taalluqli muammolar bo'lsa, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga yozilishingiz mumkin. Demak, birinchi savol. Assalomu alaykum. Afsuski, 3 ta bolamni ham homiladorlarda burun bitishi, ya'ni shu muammo bilan dunyoga keltirib bo'lganimdan keyin sizning videongizni ko'rdim, ammo shuni o'zimga xulosa chiqarib oldim. Hozirda burunimni operatsiya qilish jarayonida turibman. Tashxis burun to'siq qishayishi hamda chig'anoqlar kengayishi. Sizga savolim, operatsiyadan boshqa yo'li yo'qmi? Mening holatimda shundaymi? Degan savol vujudga kelgan. Endi homiladorlikdagi burun bitishiga keladigan bo'lsak, homiladorlarda burun bitishi homiladorlikda vazomator tumov kasalligi tufayli bo'ladi. Oldin homilador bo'lishdan oldin ham ayollarimizda burunda muammosi bo'lib yuradi. Lekin bunga ayollar e'tibor qilmasligi ham mumkin yoki unchalik darajada bezovta qilmasligi mumkin. Bu nima? Ayrim ayollarimizda burun to'siq qishayishi, ayrim bemorlarda allergik tumov va vazomator tumov kasalligi bo'ladi. Ularda albatta bu burun homiladorlikdan avval bezovta qilgan bo'ladi, lekin unga e'tibor bermagan bo'lishi mumkin. Endi homiladorlik davrida 2-oydan boshlab homiladorlikda gormonlar ko'paya boshlaydi, ya'ni progesteron gormoni ko'payib ketadi va bu qon tomirlari kengayishiga olib keladi va buni hisobida organizmda qon demlanishi vujudga keladi. Buni natijasida burunni yon qismida joylashgan chig'anoqlar juda ham kattalashib ketadi va nafas yo'lini o'sib qo'yadi. Shuning uchun bemor yaxshi nafas ololmay qoladi. Ikkinchi sababi homila kattalashgan sabr katta qon tomirlar bosa boshlaydi va bu ham qonni harakatini sekinlashtiradi va bunda ham qon demlanishi vujudga keladi va burundan nafas olishi qiyinligiga sabab bo'lishi mumkin. Uchinchidan, homiladorlik davrida allergiya kuchayadi hamma qatori va bemorda agar allergik tumov bo'lsa, homiladorlik vaqtida bu juda ham qo'zib ketadi va shuning hisobiga burun taqataq bitib qoladi. Endi homilador bo'lmoqchi bo'lgan ayollarga shuni aytishimiz mumkinki, albatta homiladorlik bo'lishdan oldin burunda muammo bo'lsa, ya'ni nafas olish bilan muammo bo'lsa, albatta LORga murojaat qilish kerak bo'ladi. Agar homiladorlikdan oldin burunda nafas olish muammosini hal qilinmasa, masalan, burun to'siq qishligi bo'lsa, vazomator tumov bo'lsa, operatsiya qildirmasa, homilador bo'lgandan keyin bemorni burni 2-oydan boshlab taqataq bitib qoladi va 9 oygacha toki 9-oygacha davom etadi. Bunda bemor homilador ayolni o'zi ham qiynaladi, homila ham qiynaladi. Shu vaqtda dori sepib ochib yuradisa, dorini uzoq sepish mumkin emas, u ham zarar. Platsentani, ya'ni homilani qon bilan ta'minlovchi qon tomirlarida ham qisqarish bo'ladi va shuning hisobiga qon aylanish buzilishi mumkin. Tomizmasa homiladorni o'zi ham qiynaladi, burundan nafas ololmaydi va shuning hisobiga bolada ham kislorod yetishmovchiligi vujudga kelishi mumkin. Shuning uchun nima muammo bo'lsa, homilador bo'lishdan oldin yosh qizlar bo'ladimi, yosh ayollar bo'ladimi, operatsiya qildirib, burundan nafas olishni tiklab olish kerak bo'ladi. Homilador bo'lgandan keyin bu juda ham qiyinchilikka olib keladi. Demak, aynan shu savol yo'llagan bemorimizga nima deyishimiz mumkin? Agar siz tug'ib bo'lgan bo'lsangiz, agar sizda burundan nafas olish qiyinligi bo'lsa va burun to'siq qishligi bo'lsa, albatta operatsiya qilish kerak bo'ladi. Agar operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, eslatib o'taman, quyidagi telefonlarga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga kelishingiz mumkin. Demak, ikkinchi savolga o'tamiz. Mening yoshim 29 da, ayol kishiman, xurrak otaman. Rostdan kundan-kun kuchayib ketyapti. Burundan nafas olishga qiynalaman. Demak, qanaqadir kasallik bormi? Shu haqida javob bersangiz. Endi xurrak otishda nima yomon tomoni? Birinchidan, sotsial tomon, ya'ni xurrak otadigan kishi yonida uxlayotgan odamni uxlashiga xalaqit beradi. Buning natijasida masalan er xotin bo'lsa, munosabatlar buzilishi mumkin. Ya'ni er uxlolmasa, agar xotini xurrak otsa, alohida-alohida yotishga to'g'ri kelishi mumkin. Bu ham yaxshi emas. Undan tashqari eng yomoni sog'liqqa yomon ta'siri bor. Ayrim bemorlarda xurrak otish cho'qqisida
nafas to'xtab qolishi bo'lishi mumkin. Ya'ni apnoe deyiladi va bunda nafas yo'llariga til yoki yumshoq tanglay tiqilib qoladi va bemor nechidir sekund nafas ololmay qoladi va bunda qonda kislorod miqdori juda ham kamayib ketadi va shuning hisobiga miya organizm uyg'otishga to'g'ri keladi va bunda bu narsa uyqu davomida bir necha marta takrorlanadi. Ya'ni bemor mazza qilib uxlay olmaydi, xubob aytsa va buning natijasida ertasi kun charchagan holatda, lanj holatda, hamma joyi og'rigan holatda, ish qobiliyati pasaygan holatda, kayfiyati tushgan holatda yurishi mumkin. Undan tashqari, xuraga otishni bir nechta sabablari bor. LORga bog'liq bo'lgan sabablar, LORga bog'liq bo'lmagan sabablar. Endi bu savol berayotgan bemorimiz burundan nafas olishim qiyin deb ta'kidlab o'tgani uchun albatta bularda burunda nafas olishga xalaqit beradigan omil bor. Bu nima bo'lishi mumkin? Burun to'sig'ining qiyshiqligi, vazomotor tumo, ya'ni burun chig'anoqlarining kattalashib ketishi, allergik tumo yoki burunda polip bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa surunkali tumov yoki surunkali gaymarit bo'lishi mumkin. Bu kasalliklar burunda nafas olishni qiyinligi sabab bo'ladi va undan tashqari xurrak otishga ham ayrim bemorlarda sabab bo'lishi mumkin. Undan tashqari LORga bog'liq bo'lmagan boshqa sabablar ham bo'lishi mumkin. Misol uchun semizlik, ortiqcha vazn bu ham sabab bo'ladi. Undan tashqari endokrin sistema kasalliklari, qalqonsimon bez kasalliklari, gipotireoz yoki gipofiz bez kasalliklari, akromegaliya kasalliklari ham bu sabab bo'lishi mumkin xurrak otishga. Undan tashqari ayrim faktorlar borki, bularda ham xurrak otishni kuchaytirishi mumkin. Ya'ni juda ham ko'p spirtli ichimliklar ichayotganlarda yoki tabaki mahsulotlari chekayotganlarda, undan tashqari uxlatuvchi dorilardan ko'p foydalanayotganlarda va to'yib mazza qilib uxlamaydigan, chala uxlaydigan odamlarda ham xurrak otishi bo'lishi mumkin. Undan tashqari noto'g'ri uxlab qolgan odamlarda ham bu xurrak otishi bo'lishi mumkin. Aynan bu bemorda albatta LORga ko'rinish kerak va burundagi patologiya yo'qotilishi kerak. Ya'ni burundan nafas olishni tiklatish kerak va undan keyin boshqa qo'shimcha kasalliklar bo'lsa, albatta ularni ham davolatish kerak. Shunda kompleks davolaganda xurrak otish yo'qolib ketish ehtimoli ko'proq. Endi 3-chi savolga o'tamiz. Assalomu alaykum. Men 1 yil oldin qattiq gripp bo'ldim va o'sha davolandim, lekin hid bilish qobiliyatim sustlashib qoldi va kechalari burnim quruqlashib, uxlashimdan oldin bitadi. Tomoqqa burundan har doim balg'am paydo bo'ladi va bormagan doktorim qolmadi. Hech qaysi yordam bermayapti. 1 yil bo'ldi shunaqa holat. Hozirda kechasi uxlashdan oldin albatta naftizin tomchilatib yuraman. Eng yomoni balg'am juda ham yoqimsiz. Chiqib ham ketmaydi, yo'qolmaydi ham. Oldindan rahmat. Endi bularda bir nechta muammo bor ekan. Birinchi muammosi bu hid bilishni pasayishi, ya'ni gipasmiya deyiladi. Hid bilishni pasayishi bularda gapiga ko'ra, ya'ni anamneziga ko'ra virusli infeksiyadan keyin bo'lgan. Virusli infeksiyadan keyin hid bilish pasayishi bo'lishi mumkin. Ayniqsa hozir koronavirusdan keyin juda ko'p bemorlar hid bilish pasaydi yoki yo'qoldi. Bu juda ham katta muammo hisoblanadi, chunki biz hid bilish orqali juda ham ko'p narsani olamiz va tam bilishni 70% ham hid bilish orqali amalga oshiriladi. Endi hid bilishni yo'qolish qanaqa bo'ladi? Virusli infeksiyalar hid bilish retseptorlari burunni tepasida joylashgan, ularga ta'sir qilib, ularni ta'sirlashi natijasida ularni xaloq qilishi mumkin. Va buning hisobiga hid bilish retseptorlari soni kamayib ketishi mumkin va shuning hisobiga hid bilish pasayishi yoki yo'qolishi mumkin. Endi undan tashqari boshqa sabablar ham, ya'ni hid bilish retseptorlariga havo yetib bormayotgan bo'lishi mumkin. Bunda allergik tumo, ya'ni burundagi poliplar ham sabab bo'lishi mumkin. Agar bunda polip bo'lsa, allergik tumo bo'lsa, hid shu hid bilish retseptorlariga yetib bormay qoladi, ya'ni burun bekilib qolish hisobiga shunaqa bo'layotgan bo'lishi ham mumkin. Buni albatta endi tekshirish kerak. Agar qabulimga kelsangiz, tekshiramiz va buni sababini aniqlashga harakat qilamiz. Endi undan tashqari ikkinchi muammo bor bo'ladi. Burundan tomoqqa balg'am tushishi. Bu drip sindrom deyiladi. Bu juda ham bemorni bezovta qiladi. Ayniqsa kechqurunlar burun orqasidan balg'am tushguncha uxlay olmaydi, yo'tal chaqirishi mumkin. Doimiy tez-tez tomoq og'riydigan bo'lib qoladi bunday bemorlar. Endi buni sababi nima? Bu ham xuddi shunday burundagi qandaydir muammo tufayli bo'ladi. Bu nima? Allergik tumo, vazomotor tumo bo'lishi mumkin. Undan tashqari toronal kistasida ham, gaymir bo'shlig'i kistalari, yot moddalarida, surunkali renal sinusitlarda xuddi shunday bu holat bo'ladi. Ya'ni balg'am hosil bo'ladi va balg'am burun orqasiga tushib turadi. Bu ham sababiga qarab davolanadi. Men yuqorida keltirib o'tirgan kasalliklarning hammasi bo'lishi mumkin. Bularning hammasining davosi
har xil bo'ladi, shuning uchun tuzalishi qiyin. Bu konkretni kasalda konkretni davolanadi. Uchinchi biz o'ta qiladigan narsa bemorimizda burundan nafas olish qiyinligi va naftizin tomizib yurish. Xohlagan burun ochuvchi tomchilarni 7-10 kun ortiq tomizish mumkin emas. Agar 7-10 kun ortiq tomizsa, bu dorilarga o'rganib qolish kasalligi vujudga keladi va o'ladi bemorda. Bunday bemorlar odatda yotoqxonasida, tunchakda, mashinasida, ishxonasida har doim bu burun tomchilarini olib yurishadi. Chunki olmasa burun bitib qoladi. Endi bundan qanday qutulish mumkin? Bu faqat operatsiya yordamida qutuladi. Ya'ni burunni ochish kerak va shunda tomizishga muhtojlik bo'lmaydi. Bu dori tomizishda oxiri bo'y. Chunki bu dori uzoq vaqt tomizilganda, birinchidan burunning shilliq qavatini quritib yuboradi. Qon tomirlarini toraytirish hisobiga. Ikkinchisi, bu bosh miyaga boradigan qon tomirlar tolalarini ham ayrimlarini toraytiradi. Bu buning hisobiga bemorda bosh og'rig'i. Undan tashqari bu dori yurak qon tomirlari sistemasiga ta'sir qilishi mumkin. Bunda yurak urib ketishi, qon bosimini oshishiga olib kelishi mumkin va undan tashqari eng oxirgisi fizik va ruhiy qaramlikka, ya'ni doimiy bu doriga o'rganib qolishga olib kelishi mumkin. Bu kasalliklarni ayrimlari davolanadi, to'liq yaxshi bo'ladigan kasalliklar hisoblanadi. Uning uchun faqat shuni davolaydigan vrachga murojaat qilish kerak xolos. Keyingi savol. Mana o'g'lim 4 yosh, unda ham adenoid bor ekan. Chaqaloqligida tekshirtirganda aniqlangandi. Yoshiga yetishini kutdik, endi zo'raygan. Oqshomlari uxlolmay qiyinlashgan, oldirishga qo'rqayapmiz. Yomoni asorat qoldirmaydimi? Og'riqsiz toza bo'larmikan deb o'ylayapmiz. Hozirgi vaqtda shifokorlarimiz ishlari toza bo'lmasa, har xil infeksiya kasalliklar ham orttirib olishayotganlar ham bor-ku. Endi bu savolga shunaqa javob berishimiz mumkin. Haqiqatan ham ota-ona bolasini operatsiya bo'lishini xohlamaydi. Hech qaysimiz ham xohlamaymiz operatsiya bo'lishini. I operatsiyadan qo'rqamiz ham. Operatsiyada asorat bo'lmaydimi, biror narsa yo'qib qolmaydimi? Bu tabiiy jarayon. Endi masalaning ikkinchi tomoni ham bor. Agar oldirmasak ham asorat bo'lishi mumkinmi? Oldirmasak ham albatta bo'lishi mumkin. Ko'pincha mana o'zingizni gapingizdan aytib turibsiz, burundan yaxshi nafas ololmaydi, kechalari uxlolmay chiqyapti. Tanasi boshqani, dardi boshqa deydi. Endi bola qanchalik qiynalayotganini ota-ona ayrim vaqt his qilishi mumkin, ba'zi his qilmasligi ham mumkin to'liq. Burundan yaxshi nafas olmaydigan bolalarda bu muammoli bolalar hisoblanadi. Burundan yaxshi nafas olmaydigan bolalar hech qachon sog'lom bola bo'lmaydi. Birinchidan, burundan yaxshi nafas olmagan bolalarda to'qimalarda kislorod bilan ta'minlanishi buzilishi hisobiga jismonan orqada qolish, miyaning kislorod bilan ta'minlanishi buzilishi hisobiga aqliy rivojlanishi ham normadagidek bo'lmasligi mumkin. Lanch, injiq bolalar bo'ladi. Undan tashqari ish qobiliyati pasaygan bolalar bo'ladi. Tez-tez kasallanuvchan, pastki nafas yo'llari, ya'ni tomog'i tez-tez og'riydigan, tez-tez yo'tal bo'lib qoladigan bolalar bo'lishadi. Bu hammasi burundan yaxshi nafas olmasligi hisobiga. Undan tashqari bunday bemorlarda quloqda muammolar bo'lishi mumkin. Prikusda, ya'ni yuzjag' sistemasidagi o'zgarishlar bo'lishi mumkin va pastki nafas yo'llarida surunkali kasalliklar vujudga kelishi mumkin. Ya'ni bronxit, pnevmoniya va boshqa hokazo kasalliklar vujudga kelishi mumkin. Tishlari qiyshaygan, xunuk holatda kelib qolishi mumkin. Quloq og'rib, yaxshi eshitmaydigan, quloq oqadigan bo'lib qolishi mumkin. Bular ham hammasi adenoidni asoratlari hisoblanadi. Bu agar operatsiya qildirmasa bo'lishi mumkin bo'lgan asoratlar hisoblanadi. Endi operatsiya vaqtida og'riqsiz bo'ladimi, toza bo'larmikan degan xayollar ham bor ekansizda. Agar bu to'g'ri savol hisoblanadi. Chunki hamma klinika har xil, hamma vrach har xil. Agar operatsiya narkozda amalga oshirilsa, ya'ni bemor uxlagan holatda bo'lsa, hech qanaqa og'riq his qilmaydi. Butun rivojlangan klinikalarda ham, bizlar xususan bizlarning klinikada ham operatsiya narkozda amalga oshiriladi. Narkoz vaqtida bola hech qanaqa og'riq his qilmaydi, faqat uxlagan holatda bo'ladi. Va ikkinchisi, bemor uxlagan holatda bo'lgani uchun unda har xil tibbiy jihozlar, ya'ni endoskop, shaver kabi apparatlarni ishlatishimiz mumkin. Ya'ni bu ikkinchi, ya'ni toza bo'larmikan deganingizga javob bo'ladi. Ya'ni agar shaver apparati endoskopik kontrol orqali operatsiya qilinsa, bu to'liq olib tashlanadi va qayta bo'lish ehtimolligi juda ham kamayadi. Mana shuncha yillik tajriba, 12 yillik tajribam davomida shuni aytishim mumkin, adenoid qilgan bo'lsam, nechunchi vaqtgacha umuman qaytalanmadi deya olmayman. Balkim bir martadir, balkim ikki marta qaytalangan bo'lishi mumkin.
mana shu vaqtgacha 6000 dan ortiq operatsiya qilganman. Demak, operatsiyada adenoidda bir narsaga e'tibor berish kerak. Birinchisi bu narkoz ostida qilinish kerak. Ikkinchisi tibbiy jihozlar, endoskop, shever, shunga o'xshagan tibbiy jihozlar orqali qilinish kerak. Ya'ni endoskop kontroli ostida qilinish kerak. Agar mahalliy og'risizlantirishda nima bo'lishi mumkin? Mahalliy og'risizlantirish davomida adenoid to'liq qop tashlanishdan iloji bo'lmasligi mumkin. Va buni hisobiga yarimi qop ketadi va qanchadir vaqt o'tgandan keyin yana qaytalanishi mumkin. Va keyingi savol, har xil infeksiya yuqtirmaydimi degan savolga. Endi infeksiya qayerdan yuqadi? Agar to'liq sterilizatsiya qilinmagan instrumentlardan yuqishi mumkin. Agar to'liq o'zini hurmat qiladigan vrach hamma bu instrumentlar, ya'ni operatsiya qiladigan instrumentlarni sterilligiga e'tibor beradi albatta. Hamma zamonaviy hozirgi klinikalar ham xuddi shunaqa. Sterilizatsiya bo'limi mavjud va bunda albatta instrumentlar sterilizatsiya qilinishi shart, qilinishi kerak, busiz iloji yo'q. Endi keyingi savol, salom doktor, meni o'g'lim ko'p anginasi qo'zg'alyapti. Bunga ham maslahat berib o'tsangiz. Endi ota-onalar ko'pincha anginani boshqa kasalliklar bilan adashtirishi mumkin. Hammasi emas, lekin ko'pchiligi. Ya'ni tomoq og'riyaptimi, angina deb o'ylashi mumkin. Masalan, uchun oddiy tomoqda og'rish, ya'ni faringit ham angina bo'lib ko'rinishi mumkin. Laringitda ham tomoq og'riydi, faringitda ham, anginada ham tomoq og'riydi. Angina eslatib o'taman, bu bodomcha bezlarni, ya'ni tanglay murtagini o'tkir infeksion yallig'lanish kasalligi hisoblanadi. Bunda nima bo'ladi? Bemorni kuchli tomoq og'riydi yutunganda, bodomcha bezlari qizarib ketgan bo'lishi mumkin, shishgan bo'lishi mumkin va yiringlagan, ya'ni usti yiring bilan qoplangan bo'lishi mumkin. Tana harorati 39-40 gradusgacha ko'tarilib ketadi. Bemor og'irroq ahvolga tushib qoladi. Bola bo'lsin, xoh katta bo'lsin. Endi bunday holatda nima qilish kerak? Agar bemor 1-2 marta yilda kasal bo'layotgan bo'lsa, kasal bo'lgan vaqtda LORga murojaat qilish kerak bo'ladi. LOR tomonidan davo yozib beriladi va qayta kasal bo'lmasligi uchun sport bilan shug'ullantirish, to'g'ri ovqatlantirish kerak, to'g'ri kiyindirish kerak va stressni kamaytirish kerak va sog'lomlashtirishlarni olib borish kerak bo'ladi. Undan tashqari, agar yilida bemor 3-4 martadan ko'p kasallanayotgan bo'lsa, aynan angina bilan, bu yomon holat hisoblanadi. Chunki har bir angina bo'lish organizm uchun katta infeksion ataka, stress hisoblanadi. Bu holatda bemorni boshqa muhim a'zolari, bo'g'imlar, buyrak va yurakka zarar yetib qolishi mumkin. Bunday holatlarda albatta tanglay murtak, bodomcha bezlari operatsiya qilib olib tashlanishi kerak. Endi bizning klinikamizda hozirga kelib, tanglay murtaklari olib tashlanmayapti, balki radioto'lqin bilan kriptolizis operatsiyasi qilinyapti. Bunda tanglay murtaklari kesilmaydi, qirqilmaydi, qonatilmaydi, olib tashlanmaydi, balki radioto'lqin bilan ta'sir qilinadi va tanglay murtagi bartaraf bo'ladi va bundan keyin bemorni boshqa angina bezovta qilmaydi. Endi navbatdagi savol va oxirgi savolga o'tamiz. Men ham savolim bor edi, lekin ovora bo'lib yozmadim. Kommentariyani o'qib chiqsam, hech bir savolga e'tibor bermabsiz. Hurmatli doktor, nimaga faqat like uchun ochganmisiz kanalni? Insonlar sizga najot, maslahat so'rab savol qo'yishgan. Bu hurmatli tomoshabin yoki bemor, bu gapingizda jon bor va shu qo'limdan kelgancha savolingizga javob berishga harakat qilaman. Umuman vrach aholisi juda ham vaqt tig'iz kasblardan biri hisoblanadi. LOR kasbi bundan mustasno emas. Ya'ni LOR kasalliklari son jihatdan boshqa kasalliklarga nisbatan ko'p bo'ladi. Masalan, poliklinikaga murojaat qilgan borsangiz ham boshqa shifokorlarda ochirit bo'lmasa ham, LOR shifokorida har doim ochirit bo'ladi. Bu LOR kasalliklari ko'pligidan dalolat beradi. Ertalabdan abitgacha bemorlarni qabul qilamiz. 20-ta, 30-ta, balki undan ham ko'pdir qabul qilishimizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Abitdan keyin operatsiya qilamiz, 5-ta, 6-ta. Va operatsiyadan charchab chiqqanimizdan keyin albatta uyimizga talpinamiz. Bizda ham farzandlarimiz bor, ota-onalarimiz bor. Ularni oldida ham o'zimizning burchlarimiz bor, oshna-og'aynimiz bor, qarindoshlarimiz bor. Ularni oldidagi ham burchlarimizni bajarishimiz kerak. Undan tashqari, shaxsiy hayotimizni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bunga ham vaqt kerak. Undan tashqari, mana bu kanalni yurg'izishga ham, masalan, bitta kontent qilishimiz uchun haftalab tayyorlanamiz. Uni keyin komanda yordamida montaj qilinadi, efirga qo'yiladi. Buni u ham hammasi hayotimizni ma'lum bir vaqtini olib qo'yadi bizga.
Endi to'g'ri bizada savollarga javob berishga vaqtimiz bo'lmasligi mumkin, lekin shuni aytishim kerakki, LOR kasalliklarini onlayn davolab bo'lmaydi. Nima uchun? Birinchidan biz bemorlar bilan yuzma-yuz gaplashishimiz kerak, ko'rishimiz kerak, uni psixologik holatini, uni nima bezovta qilayotganligini to'g'ridan-to'g'ri gaplashib his qilishimiz kerak. Ikkinchidan biz LOR a'zolarini ko'rishimiz kerak, tashxis qo'yishimiz uchun. Ya'ni biz burunni ko'ramiz, tomoqda quloqni ko'rishimiz kerak. Undan tashqari tekshirishlar o'tkazishimiz mumkin, ya'ni endoskopik tekshirishlar, kompyuter tomografiya, audiometriya tekshirishlarini o'tkazishimiz kerak va shu natijalarni laboratoriya tekshirishlar qilishimiz mumkin va bu tekshirishlarni hammasini yig'ib bitta xulosa qilib, keyin tashxis qo'yiladi. Tashxis qo'yilgandan keyin uni davolash hammada har xil bo'ladi. Shu tekshirishlarga qarab bir xil odamni o'zi yo'q. Ularga qarab keyin davo belgilanadi. Endi davolash belgilanayotgan vaqtda ham uni yoshi, tana massasi, uni kechirgan kasalliklari, qo'shimcha kasalliklari va bizga tekshirgan va ko'rgan narsalarga asoslanib davo qilinadi. Undan tashqari LOR kasalliklarining juda ko'pi, ya'ni 70-80% bu muolajalar orqali davolanadi. Ya'ni burun yuvilishi mumkin, punksiya qilinishi mumkin, quloq yuvilishi mumkin, kateterizatsiya qilinishi mumkin, tanglay murtaklari, bodomcha bezlari yuvilishi mumkin va hokazo va hokazo. Undan tashqari tez-tez qaytalanuvchi kasalliklar, uzoq vaqt davolanmaydigan kasalliklarning ko'pchiligi bizda LORda operatsiya yordamida davolanadi. U bemorlarni operatsiyasiz davolashning iloji yo'q. Demak, biz bemorni onlayn davolayman desak, birinchidan adashib qolishimiz mumkin, noto'g'ri tashxis qo'yishimiz mumkin va noto'g'ri davolashimiz mumkin. Va onlayn hech qachon operatsiya qilib bo'lmaydi. Aynan biz LOR shifokorlar davolatgan kasalliklarning juda ko'p qismi ham bu operatsiya yordamida. Aynan men shug'ullanayotgan soha ham bu operatsiya yo'li bilan davolash usullari hisoblanadi. Shuning uchun hurmatli tomoshabinlar, hurmatli podpischiklar, bizlarni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Agar sizda LOR kasalliklarida muammo bo'lsa, agar operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga keling, qo'ldan kelgancha xudo xohlasa yordam berishga harakat qilamiz. Doimo sog'-salomat bo'ling.